Salomat misiz? Navbatdagi uchrashuvni birgalikda tomosha qilamiz. Bu safar maydonga Bobur Madrid chiqib kelyapti. Nominal mezbon va unga qarshi Drama United jamoasi. Bobur Madrid, Islom Inomov bosh murabbiy. Drama United, Behzod Mirzayev bosh murabbiy. Administrator Muhriddin To'xtayev, bu tomonda Ulug'bek Domlajonov jamoa administratori hisoblanadi. Hamma shay Bobur Madrid, mana tarkib 11 ta futbolchining ro'yxati. Bosh hakam Doston Rahmonov, yon hakamlar Adham Sunnatov, Oybek Boboyev zaxira hakami, Dias Galiyev kechagi uchrashuvlarni boshqargan hakam. Umid qilamiz, kadr uyaltirib qo'ymaydi. Demak, jamoalar tarkibi bilan tanishtiramiz. Mana bizni namoyish etishdi. Jamoalar tarkibi bilan tanishtirar ekanmiz. Bu yerda ko'proq blogerlar, media yulduzlari son jihatdan oldingi uchrashuvga qaraganda ko'proqligini ko'ramiz. Keling, Drama Uniteddan boshlay. Darvozabon birinchi raqamda Nurimon Xo'ja Olimov. Ikkinchi raqamda Aziz Ibragimov, bu futbolchi sobiq. Jahir Toshev 3-chi raqamda o'ynayapti. Jamoa sardori Muhriddin To'xtayev 4-chi raqamda o'ynaydi. Shahboz Tojiyev futbolchi 7-chi raqamda harakat qiladi. 9-chi raqamda Ozodbek Manapov, Xushnidbek Qirg'izboyev 10-chi raqamda o'ynaydi. San'at Shixov, o'sha San'at Shixov bugun 11-chi raqamda Drama Uniteddan drama ko'rsatishi mumkin. Xushtak chalinyapti va Bobur to'pni o'yinga kiritib bermoqda. Bobur Madrid jamoasining asosiy futbolchisi shu Boburdan olingan desak bo'ladi. Demak, tarkibni davom ettiramiz. Qodirxon Tolipov 14-chi raqamda, Jasur Dostonov 23-chi raqamda, Behruz Madazimov 97-chi raqam ostida o'ynamoqda. Dramaning tarkibi shunaqa. Endi Bobur Madrid jamoasi. Darvozada Iskandar Mo'minov 1-chi raqam ostida o'ynayapti. 4-chi raqamda Sardor To'rayev, uzoqdan zarba bo'ladi, noaniq. Jamoa sardori Bobur Mansurov bu 7-chi raqam, boya to'pni o'yinga kiritib bergan. Uni juda ko'p haligi chiqishlarini ko'rgan, ijtimoiy tarmoqdagi eng mashhur blogerlardan biri desak mubolag'a ishlatmagan bo'lamiz. Saviyali kontent qiladi, bilasiz. Ibrat Azamatov 8-chi raqamda o'ynaydi. Bahodir Pardayev bu futbolchi Bunyodkorda, Paxtakorda bir paytlar gullagan, iste'dodli sobiq futbolchi hozir 10-chi raqamda o'ynayapti va 13-chi raqamda ushbu jamoa tarkibida Lutfulla To'rayev o'ynamoqda. Mening qadrdonim Lutfulla To'rayev. 15-chi raqam ostida Islom Inomov harakat qilyapti. Noaniq zarba. Islom Inomov ham iqtidorli futbolchi bo'lgan, bilasiz. O'zbekiston terma jamoa sharafini himoya qilgan. Umuman o'zi o'zbek futboli. Iya. To'p o'tib ketdi-yu. Iya, boshlandi do'stlar. Shuningdek, Islom Inomovga qo'shilib yana bir futbolchi Sunnatilla Mamadaliyev harakat qilyapti. 23-chi raqamda Abbos Abdullayev 30-chi raqam. Islom Ali 44-chi raqamda o'ynayapti. Asadbek Tursunovda 90-chi raqam. Xullas, 2-chi daqiqa o'tib boryapti. Bobur Madrid tinimsiz hujum tashkil etyapti. Uzoqdan zarbalar yo'llanmoqda, lekin muvaffaqiyatsiz. Boya aytib o'tdim, bularning ko'pi qiziq tomoni Bobur Madrid safida darvozabonlar 2-tada, bittasining raqami 010 ekan. 3-ta raqam bor. 010. Bu Javohir Qalandarov, aktyor, bloger, model. Bobur Mansurovning ijodiy jamoasida muhim o'rin tutadi. Shunaqa. Uzatma, lekin muvaffaqiyatsiz chiqdi. Sekin-sekin o'zi navbati bilan futbolchilar va boshqalar tanishtirib borilaveradi. Boyagi uchrashuvni ko'rdingiz, nokaut jamoasi chempion bo'lgan Arslanni nokaut qildi. Boshda nokdaun qildi, Jaloliddin Bahodir Jalolov tomonidan kiritilgan gol jamoa joniga aro kirdi, keyin esa
Ormonjonov birga bir chiqib ketib gol urdi. Hozir hisob o'zgarishi mumkin. Darvozabon o'z joyini tark etdi va juda to'g'ri qaror qabul qildi deb o'ylayman. Bobur Madrid darvozaboni Iskandar Mo'minov hozirgi vaziyatda juda to'g'ri qaror qabul qildi. Qiyin edi. Qiyin edi. Aytish holda agarda misol uchun yon tomonga olib ketganida bosim o'tkazib futbolchi olib qo'yish ehtimoli bor edi. Iskandar Mo'minov. Navbatdagi hujumni Bobur Madrid futbolchilari tashkil etishayotganda top yo'qotildi. 90-chi raqamli Asadbek Tursunovga uzatilgan edi. Muxlislar soni ko'payapti, bu odamni xursand qilmoqda. Va ana shu muxlislar keyingi bahslarga kelib, rosa saflarni to'ldirib, katta bir media turnirga aylantirgan. Bar muxlis bilan-da, hamma narsa muxlis bilan. Shuning uchun Oynai Jahon orqali bizni tomosha qilishayotgan ishqibozlarga minnatdorchilik izhor etamiz. Mening yurtim telekanali orqali ushbu translyatsiyalar jonli tarzda namoyish etilyapti. Ammo bu yerga kelib turib kimnidirda endi agar hurmat qilsangiz, kontentlardan ko'rib, tomosha qilib turib zavqlanayotgan bo'lsangiz, mana tayyor figuralar hozir katta Instagram olamining yulduzlari ishtirokidagi turnir bo'lyapti. Shu bilan birgalikda sobiq futbolchilarni ham eslash mavridi bor. Qoida buzildi, hashtag chalindi, yaxshi reyd uyushtirilgan edi. Aziz Ibragimov baribir futbolchiligini ko'rsatyapti. Hozirgi vaziyatda yaxshi kirib bordi. O'tta sifatli kirib bordi. Endi Iskandar Mo'minovga muammo tug'ilishi mumkin. Chunki biz qayta-qayta Davron bilan ta'kidlayotganimiz, uzoqdan zarbalar bu turnirda ko'p bo'lishi kerak. Havaskor darvozabonlar turgandan keyin uzoqdan zarbalar yo'llaydigan futbolchilar bo'lsa, Aziz Ibrohimovning o'zi o'ng oyog'ida tepadimi? Yo'q, boshqa futbolchi tayyorgarlik ko'ryapti. 11-chi raqamdagi San'at Shixov mixlab tashlashi mumkin chap oyog'ida. Men San'atdan bir San'at kutyapman. San'at tep. O'ya. San'at City degan jamoa yo'q edi. Hozir San'at Shixov ana shu jamoaning futbolchisi o'laroq ishtirok etib berdi. Drama United hozir hisobni ochishga juda yaqin edi. Men aniq zarba kutgan edim, bor-ku. Yaxshi to'xtatib berildi markazda Ikrom Marimovning harakatlari tahsinga loyiq. Endi teng jamoalar o'rtasidagi uchrashuvda baribir sharhlovchiga oson bo'ladi. Ikki jamoa vakillarida ham bir akademik harakatlarni kuzatish imkoniyati bor. Yaxshi tayyorgarlik ko'rgan jamoa. Bitta tomon favorit, bitta tomon mutlaq outsider bo'lsa, aniq nima bo'lishi, ikkita goldan keyin bo'ldi, hammasi tugaydi. Dramaning navbatdagi hujumi Xushnudbek Qirg'izboyev aylanib turib San'at Shixovga to'pni qoldirdi. San'atdan esa to'pni juda chiroyli tarzda olib qo'ygan sobiq futbolchi emas do'stlar, Sardor To'rayev. Sardor To'rayev aktyor, bloger, sportchi ham ekanda Bobur Mansurovning ijodiy jamoasida muhim o'rin tutar ekan. Muhim o'rin tutadiganlar hozir ushbu joyda faoliyat yuritishyapti. Asosan Bobur yig'gan bularni. Bobur Mansurovning ijodiy guruhi ancha katta, chunki kontentlari hali oy sari kattalashib bordi. Pardayev to'pni chap qanotga uzatib beryapti va bu yerdan qanotdan yaxshi pas bo'lishi mumkin. Abbos Abdullayev to'pni yo'qotdi. Lekin oxirigacha boryapti. Unga nisbatan qoida buzildimi? Qoida buzildi, lekin sal boshqacharoq deyishyapti. Ha, teskarisi bo'lgan ekan. 7-chi daqiqa, 25 daqiqadan bo'ladi. Boshdagi kunlarda aytib turamiz endi. Bitta sharhlash sharhlovchi uchun energiya nuqtai nazardan zarur, lekin ikkita bo'lib sharhlaganimizda Davron bilan ko'proq bir jaydari sharh bo'ldi. Chapanroq gaplar ishlatildi. U darvoza sari zarba yo'llandi, lekin bilmadim, endi posbon o'z joyini tark etganini ko'rib qoldi shekillida, shu joydan to'pni darvozaga mixlashga urindi. Bobur Madrid top chiqib ketmadi. Uzatma yetib borish mumkin va jiddiy vaziyat bo'lishi mumkin. Kirib borayotgan futbolchilar ham bor, lekin kornerga aylanyapti. Burchak zarbasi bo'lyapti. Aynan
Bobur Mansurov. Men yoshir, men yoshir deb kirib bordi. Gol ham urishi mumkin edi. Yoshizi hakamlari bu yerda yo'q burchak zarbasi emas ekan. Do'stlar, quyosh tushyapti. Quyosh urdi demoqchi emasman, quyosh tushyapti, shuning uchun vaziyat ko'rinmadi chog'i. Juda chiroyli aldab o'tildi. Uzatma va ichkarida darvozabon o'z joyini tark etdi. 11-chi raqamda o'ynayotgan San'at Shixov ikkita qanotga ham o'tib harakat qilyapti. Shahboz Tojiyev boryapti, u ham futbolchi bilasiz. Va hozir hisob o'zgarishi mumkin edi agar ofsayd bo'lmaganda. Darvozabon juda qattiq chiqqanidan muvozanatini yo'qotdi va jarohat olgandek yotibdi, o'rnidan turyapti. Haytovur Nurimonxo'ja Olimov turdi, bo'ldi joyida. Yordamchi bloger. Mobilograf. Mobilograflar hozir o'sha ayniqsa Instagram sahifalaridagi videolarni tayyorlashda muhim o'rin tutyapti. Zo'rlari zo'r videolar qilib tashlashyapti. Ana shularni hammasini jamlashgan va bunaqa turnirlar turgan gapki, nafaqat media yulduzlar uchun zarur, o'zlarini o'sha bot-bot eslatib turish maqsadida xalqni futbolga bo'lgan, ommaviy futbolga bo'lgan munosabatini yanada yaxshilaydi. Ye, biz ham o'ynasak bo'lmaydimi deyish mumkin. Bu ladi. Noto'g'ri pas bo'ldi. 15-chi raqamdagi Mirjalol Ne'matov ekranlaringizda, u sherigining tezligini his qilmadi. Xonanda Bastakor yoshlar orasida eng ommalashgan qo'shiqlar muallifi, pas masalasida qo'shiqlari kabi harakat qilmadi. Hop, Bobur Madriddan navbatdagi hujum va chiroyli kirib borilyapti. Bobur hozir qoida buzdi. Sherigiga e'tiroz bildiryapti Bobur menimcha, chunki u qiynalishiga to'g'ri keldi va buning oqibatida qo'pollik ishlatdi. 11-chi daqiqa. Yarmiga kelib qoldik. Ofsayd yo'q ekan. 9-chi raqamdagi Ozodbek Manapov, Islom Ali unga qarshi kurash olib boryapti. Manapov uzatmani amalga oshirdi, lekin himoyachilar bor. Zarba yo'llashga bermasa kerak, mana shu nuqtada zarba. Top qo'liga tegmadimi? Lutfulla To'rayevga tejib top chiqib ketdi, to'g'ri, lekin uning qo'liga tegmabdi. O'zining raqamida o'ynayapti Lutfulla To'rayev. 13-chi raqam. Kecha Server Jeparov hal qildi. Ya'ni futbolchilar ajralib turish kerak degan bir qarash bor-ku. Ana shu nuqtai nazardan hozircha futbolchilar sekin-sekin qo'shishadi shekilli. Zo'r top qo'lga tegdi, yo'q menimcha. Uchrashuv bosh hakamining qarori unday emas. Bizda takroriy lavha bor. Bizda takroriy lavha bor. Bilib olamiz, u yerda top qo'lga tekka tekmagan. Ammo hakamning intuitsiyasiga suyanilyaptimi, oxiriga suyanilish kerak. To'rayevdan ajoyib pas bo'ldi hozir oldingi chiziqqa va hisob ochilishi mumkin. So'nggi soniyada zarba yo'llashga berilmagan imkon. Lutfulla To'rayevning pasini ko'rdingizmi? Ancha munchasi havas qiladigan pas va u yerda Bahodir Pardayev edi. Futbolchi futbolchini ko'rdi, blogerlar orasidan to'pni ana shu futbolchiga yetkazib berdi. Bahodir esa so'nggi soniyada raqiba darvozasini ishg'ol eta olmadi, unga maksimal xalaqit berishdi, ana shu tomoni bor. Yana Bobur Madrid topni olib qo'ydi. To'rayev topni o'tkazib yubordi. Bu boshqa To'rayev. Futbolchi To'rayev ham bor.
San'atkor To'rayev ham bor. Mana Lutfulla To'rayev zarba yo'llaydimi? Yo'q, pas beradi. Ve ko'p e'tibor beryapman mana shu 4 ta qo'shilgan futbolchilar. İlacı bo'lsa futbolchiga pas berishga harakat qilishyapti. Çünkü baribir futbolchini zarbasini futbolchi ko'taradi-da, tushunadi. U ataylab emas, ajralib turish uchun emas. Balki oldiga uzatib berishgan paytda ular tushunishadi ko'proq. Lutfulla To'rayev chap oyog'ida pas qilib beryapti, yomon emas. Uzatma va Qosh Bobur! Va 0-1. Jamoa sardori bo'lyapti. Qani Ronaldo o'xshab nishonlamaydimi Bobur? Yiqitmanglar. Hisobni ochmoqda. Ajoyib, yaxshi to'xtatdi. 7-raqamda. Yaxshi to'xtatib, darvoza bomni indamay turaman. Bobur Mansurov. Duo qilyapti. O'z kechadan beri duo qilib yurgan va hozir shukronasiga yana bir eslab qo'ydi. 14-daqiqada sodir bo'ldi bu voqea. Drama United darvozasi ishg'ol etildi. Lutfulla To'rayev boshlagan hujum intihosi gol bilan tugayapti. Kecha ham Boburlarning kuni edi, bugun ham Boburlarning kuni bo'lyapti. Qoyil qolishimiz kerak Bahodirlarning, Boburlarning. Oh. Yana top. Boburda edi. Bahodir Pardayev o'ng tomonga topni uzatdi. Zo'r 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 uzatma. Top o'tadimi? Ya, himoyachilar ham bor, aynan futbolchi. Ofsayt ham bor ekan. Bitta takroriy lavha bo'lsin endi, ko'raylik. Shadaver golning takrorini. Super golam deb turib e'lon yozishadi-yu Telegram kanallarda. Super gol deb kirsangiz, bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etgan bo'ladi. Hozir unaqa bo'lmadi, qiyin gol bo'ldi. Ayniqsa bu futbolchi emas, havaskor yigit tomonidan amalga oshirilgani e'tibor bilan zo'r. Drama United jamoasi tarkibida o'zgarish. 4-raqamda harakat qilgan Muhriddin To'xtayev o'rniga 77-raqamda Abbos Kenjaboyev maydonga tushdi. Abbos Kenjaboyev maydonga tushyapti. Sherzod Mardiyev hozir e'lon qildi. Abbos Kenjaboyev aktyor, blogger, ijtimoiy tarmoq. Nima bo'ldi? Gol bo'lib qolmadi ish qilib. U tomon ko'rinmayapti-da menga. Bu endi bir to'yga o'xshagan joy. Hozir kolonkalar bor oldimda. Kamera meni suratga olyapti. Bu bir haqqoniy bir Superliga yoki kattaroq xalqaro turnirlar bo'lmayotgani boisida buni maksimal shu media yulduzlarga monand tarzda o'tkazish maqsad qilingan. Mana shu tomonni inobatga olasizlar. Bir boshqacha narsa kutayotgan bo'lsangizda Ozodbek Manapov. Ozodbek Manapov 9-raqamda o'ynayapti. Blogger Bekvines taxallusi bilan ijod qiladi, uni bilasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda millionlab auditoriyasi bor. Hazillashish bo'lmaydi. Qarab qo'yapman-da, milliondan oshganlar bo'lsa, ortiqcha gapirmayapman, e'tibor berasizlar. Bobur kurash olib bordi va sal qoldi Pardayev gol urib qo'yishiga. Yaxshi o'ynayapti. Bu hazil ma'nosida ham emas yoki qanaqadir jamoasining nomi aynan u bilan ifoda etilgani uchun ham emas. Rostdan ham men sal o'ylagandim. Havaskorlar o'yini nisbatan Shahboz Tojiyev jarohat yetkazishi mumkin edi. 90-raqamdagi Asadbek Tursunov yo'q, joyidan turdi, o'rnidan turdi. Ko'plab muxlislarning tashrifi odamni xursand qilyapti. Xo'sh, yon chiziqdan o'yinga kiritib berildi to'p. Uzoqlashtirildi. Markazda yana Bobur Madrid.
Ko'plab muxlislarning tashrifi odamni xursand qilyapti. Xo'sh, yon chiziqdan o'yinga kiritib berildi to'p. Uzoqlashtirildi. Markazda yana Bobur Madrid futbolchilari Lutfulla To'rayev ochilayotgan edi. 30 raqamdagi Abbos Abdullayev yaxshi o'ynadi. Xo'sh. Bahodirni to'xtatishdi. Foul ishlatmagan holda. Kutilmaganda top yo'qotildi va Sanat Shixov bir narsa qilishi mumkin. Darvoza bondan Allan Balosev. Havaskorlarda save yo'q deysizmi? Qutqaruvni qarang. 0-1 ga ishga kirsa bo'lar ekan. Hozir juda yaxshi qaytar to'pni bor-ku. Seyf'ten ki oranına derhal Turgeniyem yakış çıktı. Babur yakışlar o zaman top tuttu. İskender Muminov. Hoş. Endi yana sana çıkıp topunu çap ayağı da aylantırdı mı? Boyagi hatasını doğrulaydı mı? Aylantırdı. Darvoza bon. Qiyinchilik bilan xavfni bartaraf etti. Hazır yana burçak zarbesi buladı. Darvozabon ko'z tegdim darvozabonga. Ha, vrachlar chaqirilyapti. Burchak zarbasi ekan, hammasi joyida ekan, to'pga bosh chizig'ida yetib kelgandek tuyulgandi. Izn berildi. Kornerni ko'rib olamiz. Mana muxlislar bizga kadr kerak. Bu yoqqa o'tmanglar. Muxlislarni ko'rsatadigan vaqt bor o'zi. Hurmatli rejissor. Au. Hoz gol bo'lib qolganda nima bo'lardi? Hisob 1-0. Bo'limning tugashiga 5 daqiqa vaqt bor. Abdullayev ortga qaytarmoqda. Abbos Abdullayev. Bobur Mansurov jamoasida mobilograf va video montajchi hisoblanadi. Montajchilar, mobilograflar, texnik xodimlar ham ancha faol. Bu turnirda ofsayd yo'q ekan. Darvozabon o'z joyini tark etyapti, lekin Iskandar Mo'minov vaziyatni to'g'ri baholab, bosh boya bu tomonga tepib yuborgandi, hozir bu tomonga tepib yubordi. Chunki to'p qaytib kelguncha ko'pchilik qaytishi ham mumkin. Ichkariga pas bo'lish mumkin edi, yo'q, berishmayapti ana shu pasni amalga oshirishga. Ofsayd yo'q ekan. Uzatma qaytarildi. Xo'sh, bizga umumiy planga o'tib berish yaxshi bo'lardi. Top toza olib qo'yildi. Bu katta planda namoyish etildi. Yaxshi, zo'r. Ofsayd bor endi. Pardayevda ofsayd bormi, yo'qmi? Yo'q. Darvozabon o'z joyida chiqib keldi hozir. Bu safar Nurimon Xo'ja yaxshi o'ynadi. Ibrat Azamatov sal vaqtliroq bo'lganda nimadir kutsa bo'lardi. U ham aktyor, bloger, xonanda. Yana uzatma. Qaychi uslubida zarba yo'llanadimi? Yo'q, bunisi tugadi. 22 daqiqa. Turnir jadvalidagi o'zgarishlar sekin-sekin endi oydinlik kiritiladi. Ofsayd yo'q, chizig'ida o'ynaldi. Juda yaxshi harakat qilindi, aytib qo'yay. Ozodbek Manaf tomonidan nimadir qiladimi? Alday oladimi? Yetib keldi. Hozir Asadbek Tursunov. Sanat Shixov. Uzatma. Bu uzatmaydi. Zarba emas, uzatmaydi. Lekin u yerda hech kim yo'q edi. Mana shunaqa.
xavf bo'lishi mumkin edi. Darvozabon Jawhir Qala hozir Iskandar Mo'minov. Hushtak chalindi, bo'ldi, to'xtatildi. Tugayapti. Boyagi o'yinda bo'limning oxirida yaxshi hujumning natijasida penalti bo'ldi va Bahodir Jalolov hisobni ochgan holda yaxshi komfort natija bilan chiqib ketdi. Jamoasi shunday olib chiqib ketdi va ikkinchi bo'limda Arslan yomon o'ynamadi-yu, lekin golli vaziyatlar masalasida nokaut futbolchilari, sportchilari yaxshiroq ko'rinishdi va haqiqiy g'alabani qo'lga kiritishdi. To'rayev ichkariga havodan uzatma bo'ladimi? Bo'lsin. Ya, bu darvozabon uchun sovg'a bo'ldi. 4-chi raqamda o'ynayotgan Sardor To'rayevga xitob qilinyapti, qayd deyilyapti. Mana bu joydachi qanday? Sunnatilla Mamadaliyev markazni ushlab turibdi Lutfulla To'rayev bilan. Bu safar futbolchilar Islom Inomov himoyada o'ynayapti. O'zining nuqtasidan zarba yo'llanadi va ajoyib zarba noaniq ketdi. Pardayev. Bahodir Pardayev zarba yo'lladi. Umuman mana shu legionerlarni olishdi, futbolchilarni olishdi, sobiq futbolchilarni. Pozitsiyalariga qarab turib olganlar yutib ketishyapti. Chunki balans bo'ladi, ayniqsa yarim himoya hamda himoyani ushlab berishsa bo'ldi-da, endi hujumda bittasi o'ynasa to'p chiqib ketdi. 25-daqiqa ham boshlandi. Bu oxirgi daqiqa. Bir daqiqa qo'shib berarmikan? Ozgina to'xtalish bo'ldi, bitta darvozabon yordam berilish kerak edi-yu. Oxirgi daqiqalarda Bobur Madrid futbolchilari maksimal natijani ushlash uchun o'ynashyapti. Yon tomonda yurishibdi. Hakam ushtayiga qaradi va bo'lim yakunlanganini qayd etdi. Yomonmas, sifatli futbol ko'rdik. Ayniqsa havaskorlar o'yinga kelib chiqsak, Bobur Madrid jamoasi oldinda bormoqda. Ha, Bobur Madrid oldinda boryapti. Ikkinchi bo'limda Drama Uniteddan endi Manchester Unitedga havas qilib qo'yilgan bo'lsa, United dona, sobiq eski United dona ikkinchi bo'limlar kutib qolamiz. Drama United 1-0 Bobur Mansurov tomonidan kiritilgan yagona gol uning nomi bilan ifoda etilayotgan jamoaga g'alaba keltirmoqda. Bobur Madrid jamoasi tarkibida o'zgarish, 8-chi raqamda harakat qilgan Ibrat Azamat o'rniga 11-chi raqamda Jumaniyoz Dumanov maydonga tushdi. Eshitdingiz? Sherzod bizga ma'lumot berdi. Bugungi qiziqarli uchrashuvni asosiy moderatori, umuman turnirning moderatori katta ishlar qilyapti. Sharhlovchilarga ham ma'lumotlar to'playdi, umuman turnirni boshidan oxirigacha turadi. Bosh omon bo'lsa, mana shu yigit ancha ter to'kyapti. Like Cup Yulduzlar turniri bosh homiysi Xonsaroy qurilish kompaniyasi. Mana chiroyli ko'rinish, muxlislar. Sekin-sekin muxlislarni jalb etish boshlandi. Tibbiyot xodimlari maydonga tushgan holatda Viva Med klinikasi vrachlari kelishayotganligini eslatib o'tamiz. Burchakdan to'p o'yinga kiritib berilyapti va bosh bilan to'p kiritiladi va darvoza bon to'pni qaytarib yuboryapti. Juventus akademiyasining yosh bolalari bol boy xizmatida to'pni olib kelib berib yurishdi. Juventus libosida ular faoliyat yuritishyapti. Yaxshi akademiya, borganman, ko'rganman va ishtirok etganman ularning loyihasida. Darvozabon. Biz ham ozmoz blogerlik qilib turamiz dedi. Drama Abbos. Qoida buzildi.
Abbosga nisbatan Mamadaliyev, Sunnatilla Mamadaliyev qo'pollik ishlatdi. Futbolchi havaskorga nisbatan qo'pollik ishlatsa bu g'alati bo'lar ekan. Va bu sharhlovchilar yonida sodir bo'ldi. Menga kadrdan ko'ra o'zi yaqinroq edi. Oldingi chiziqqa to'p uzatib berildi. Bobur jarimachasi ichida kutyapti lekin o'zining soatini hech narsa bo'lmadi. Pas chiqmadi. Stadionni qarang go'zalligini. Bizniki o'tirgan joyim shu o'ng qo'lda pastda sariq butka sharhlovchilar kabinkasi desak ham bo'ladi. Mana bizga yaqinroq joyda hozir Tursunov o'ynayapti. Markazga to'pni uzatib berdi. Pardayev yana Tursunovga to'pni qaytardi. Bobur to'p oldirildi. Xonsaroy bizga namoyish etilyapti. Xullas. Xonsaroy sila dedi. Burchakdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Drama United jamoasi tarkibi 97-chi raqamda harakat qilgan Behruz Madazimov o'rniga 12-chi raqamda Musulmon Yunusov maydonga tushdi. Musulmon Yunusov maydonga tushdi. Behruz Madazimov ketdi. Bo'ldi. Bizga mana shu ma'lumotni berib, videosini berishganda burchak zarbasi ham amalga oshirildi. O muvaffaqiyatsiz chiqdi. Go'yo kelishilgandek. Musulmon Yunusov aktyor ko'plab filmlardagi bosh rollari orqali muxlislar orasida mashhur. Aytayapman, bugun birinchi uchrashuv bilan ikkinchi uchrashuv o'rtasida mana shu jihat bilan farqni ko'rsak bo'ladi. Futbolchilar Islomiy Inoyatovdan pas bo'ldi, o'tkazib berdi va Bobur tashlashyapti. Borini berib chayir. Abbos Kenjaboyev 77-chi raqamda maydonga tushgan futbolchi ham aktyor, bloger, ijtimoiy tarmoqlarda nom qozongan aktyorlar keyinchalik alohida uzilib blogerga aylanib ketishyapti. Kimdir endi yo'l topishiga bog'liqdi. Agar originalroq bir chiqish qiladigan bo'lsa, uni xalq qabul qilsa, ko'ringda, yo'q. Shahboz Tojiyev oldingi chiziqqa to'p uzatib berildi. Jasur Dostonov to'pni yo'qotdi, raqamdoshiga oldirib qo'ydi va hozir hisob o'zgarishi mumkin. Xo'sh, chiroyli plandan namoyish etilyapti. Butunlay boshqa kadrda ko'rishimiz mumkin edi. Aziz Ibragimov oldingi chiziqqa to'pni yetkazib berdi. Futbolchilar o'zlari hal qilishadimi deyman. Lutfulla To'rayev. Va bu fintini o'tmaydi menga dedi Lutfulla. Hey, bunaqalarni qanchasini ko'rganman men dedi. Boshqaryapti. O'zi umuman markazda vaziyatni his qilish uchun, o'qish uchun Lutfulla To'rayev Server Jeparov bilan teng darajada tursa kerak deb o'ylayman. O'zi umuman intellekt, boshqarish Abramov uni terma jamoaga jalb etganda to'g'ri, ba'zi jihatdan ozgina tanqidlariga qoldi-yu, ammo uni tushunsa bo'lardi. U maydonni zo'r ushlaydi, boshqaradi. Navbatdagi hujum yomon emas. Olib qo'yildi Tojiyev. Shahboz o'ng tomonga to'pni uzatib berdi, yaxshi ketdi. Xushnudbek Qirg'izboyev. Qirg'izboyev qidir, top, izlan. Bayinda kimni? Sanat Shixov kimni to'p bilan ta'minlaydi? O'tdi, zarba, darvozabon to'pni qaytardi. Biz yaqindan ko'rdik buni do'stlar, kadrda shunday namoyish etishdi. Out. Mana Drama Uniteddan ham yurishlar bo'lyapti. O'zgarishlar. İşte futbol. Bobur Madrid jamoasi tarkibida o'zgarish. Islom Inomov ketdi. 15-raqamda harakat qilgan Islom Inomov o'rniga 9-raqamda
Sultan Badriddin maydonga tushmoqda. Qoyil misiz? Futbolchi ketyapti. Bu almashmaydi, keyin qaytib tusha olmaydi. Lekin ixtiyoriy qancha almashtirilsa hozir 4-chi raqamda harakat qilgan Sardor To'rayev o'rniga esa 88-chi raqamda Jamshid Jamyakubov maydonga tushmoqda. Eshitdingiz, Jamshid Jamyakubov maydonga tushyapti, bloger chiqishlari bor uning. Shuningdek, Jumaniyoz Dumanov hozir ma'lumot beraman. Endi bu yerda baribir ba'zilarni tanishtirish kerak, ba'zilarni umuman nomidan ham bilib qo'yaverasiz. Xonsaroy kabi juda mashhur bo'lsa, Xonsaroy kabi mashhur bo'ladi. Bloger, aktyor, hobbisi futbol o'ynash Jumaniyoz Dumanov. Bu tomonda ham yana bir futbolchi maydonga tushishga hozirlik ko'ryapti. Kimni ko'ryapman? Sherzod Raimovni ko'ryapman, do'stlar. Sherzod Raimovni ko'ryapman. 17-chi raqam ostida maydonga tushar ekan. Bu aktyor, Sanat Shixov. 3-chi marotaba hozir standart vaziyatdan foydalanishi mumkin. 34-chi daqiqa o'tib boryapti. Muxlislar tashrifi oqimi ko'payapti. Bu juda zo'r. Ichkariga juda xavfli. Darvoza sari ham zarba yo'llasa bo'ladi. Top aylandi. O! Lev Yashin Simon seyflar qilar ekan. Bobur Madrid darvozaboni Iskandar Mo'minov. Top olib qo'yilishi mumkin edi. Olib qo'yildi. Kutilgan manzara sodir bo'ldi. Hozir bu yerda Jasur Dostonov yaxshi o'ynadi. Bu topga darvozabon yetib keladi. Ha, ha, ha. Nurimon Xo'ja Olimov topni uzoqlashtirdi. Sherzod boy aytganim tushadi hozir. Futbolchi almashyapti. Drama United jamoasi tarkibida o'zgarish. 14-chi raqamda harakat qilgan jamoa sardori Qodirxon Tolipov o'rniga 17-chi raqamda Sherzod Raimov maydonga tushmoqda. Qodirxon Tolipov ketdi. Sardorlik bog'ichini boshqalariga topshirib. O'yin qoidasi buzildi. Hakamning vaziyatni to'g'ri baholagani. Siz ham ko'rdingiz, biz ham ko'rdik, muxlislar ham ko'rishdi, kamera ham ko'rdi. Hozir standart vaziyat. Endi Lutfullo To'rayev. Faqat endi o'ng oyog'ida darvoza sari zarba yo'llamaydi-da, mana shunisi chatoq. Bu tomondan Krosoni goli bor, esingizda bora. Olmaliq tarkibida urgan. Bunyodkor darvozasiga. Yo, teskarisi bo'lgandi. Bunyodkorda o'ynardi unda. Va Olmaliq darvozasiga Olmaliqda to'p kiritgan edi. To'g'rilab oldi. Olmaliqda ko'p voqealar bo'lganda, Ansar Lutfullo To'rayev bilan bog'liq. Xo'sh, zarba yo'llaydi. Oho, to'p ketdi qaylarga. Basketbol savatchasi bor ekan, o'sha yerga tushiraman deb o'yladi shekilli. Muvaffaqiyatsiz. Bu masalada ham Islomali muvaffaqiyatsizlikka uchradi. 44-chi raqam ostida o'ynayapti Islomali. Darvozabon chiqib keldi. Stand-up komiklar jamoasi a'zosi Islomali rejissor, ko'pchilik yaxshi taniydi. O'tgan turnirda sahna stand-up jamoasi tarkibida bronza medallarni qo'lga kiritgan, hazillashib bo'lmaydi. Islomali yaxshi to'xtatmoqchi edi to'pni, yo'q. Ketdi Aziz Ibragimov. Ya, o'tkaza olmadi to'pni. Futbolchilar sekin-sekin yutqazayotgan jamoaniki bo'lsa, oldinga chiqishadi. Bilasizmi, e'tibor berasizmi, oldingi o'yinlarda ham kuzatildi. Ba'zi tendensiyalarni endi sekin-sekin o'rganib boraveramiz. Bu bizning faoliyatimizda ham birinchi mashq yaxshi kirib borilyapti. Darvozabon bugun uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga yaqin turibdi. Mana shu Nurimon Xo'ja Olimov bugun zo'r seyflar amalga oshirdi. Yo'q, bu Iskandar Mo'minov darvozabon. Iskandar Mo'minovda bo'ldi. Bu yoqda ham bo'lyapti-da. Ikkita darvozabon yaxshi. Zarba bo'ladi. Yo'q.
Sherzod zarba yo'llamaslikka qaror qildi. Aziz Ibragimov texnikasini ko'rsatadimi? Chap oyog'ida majbur tepyapti va top To'rayev qo'riqchilik qildi. Bermadi. Man to'g'ri qilyapti Bobur. Pas qutildi va ketdi. Hozir hisob o'zgarish mumkin deb O'zbekiston tark etdi. Boburning ajoyib harakatlarini sherigi yo'qqa chiqardi. Hali javob beradi. Bobur Madridga javob beradi. Barcelona muxlis shekillidi, yo'qqa chiqardi. Ofsayd edi menimcha. Yo'q. Darvozabon Iskandar Mo'minov maza qilyapti lekin. Iskandar Mo'minov yayrayapti lekin. 38-daqiqa. Oldingi chiziqqa to'p yetkazib berilyapti. Havoda top uchun kurash bo'ldi. Sanat, Sanat Shixov, Sanat Shixov ketyapti. Zarba yo'llanish mumkin. Uzatma zo'r chiqdi. Yana Iskandar Mo'minovdan. Super harakat. Bu yerda endi bunisi chiqadi. Nuriymon Xo'ja. Chiqmasa bo'lmasdi. Yaxshi to'xtatdi Sherzod. To'pni ketyapti. Unga nisbatan qoida buzildi-yu, lekin oyoqda turib qoldi. Zarba! Sekin-sekin charchoq alomatlari sezilyapti. Bundan kim foydalanib ketadi? Bek. Ozod Bek Manapov. Out. Topni uzoqqa otib beryapti. Yaxshi harakatlar. Darvozabonnikimi? Risk, tavakkal qilgisi kelmadi. Stadionni qarang, chet el stadionlariga o'xshaydi. Siz ushbu uchrashuvni Mening yurtim telekanali orqali kuzatyapsiz. Zarba juda muvaffaqiyatsiz chiqdi. Juda noaniq yo'llandi. Hattoki turning nariyog'iga o'tib ketib, bu yerdan uzatib ham berisha olmayapti. Pastdan ha, bizda pastda yo'llar qoladi baribir. Tepadan o'ta olmasa pastda yo'llar qoladi. Muhimi shu. Bobur Madrid Pardayev Ana Bobur kutyapti. Qarang, chizig'ida yaxshi o'ynayapti. Ber pas qutul. Yaxshi hujumchilik qilyapti. Bobur vaziyatni his qilar ekan. Futbolchi bo'la olmay qolib, keyin mana shu hajifga o'zini urgan shekilli. Albatta, juda katta muvaffaqiyatga erishdi. Futbolchilikda ham oxirgacha borsa yomon bo'lmas ekan Bobur. Ya. Xo'sh, zarba yo'llanadi. Musulmon Yunusov posbon uchun bu muammo tug'dirmadi. Jumaniyoz Dumanov edi, kechirasiz. Mana bu 11-chi raqamli futbolchi xavfli, chunki bu Sanat Shixov uzatmasi zo'r bo'ldi, lekin futbolchining zarbasini futbolchi ko'taradi-da. Lutfulla To'rayev hammasini o'qib borayotgan edi. Bu hikoyani bir necha marta o'qiganman dedi. Yozgan ham bo'lishi mumkin. Jamoa dispetcheri navbatdagi hujum. Ha, mana qarang, to'pni yetkazib berishiga birinchi bo'lib yetib keladimi? Yetib keladi va Bobur gol uradimi? Yo'q. Keyingisi harakat. Sherzod to'pni uzoqlashtirdi, lekin to'p ketmadi haligacha. Sulton Badriddinov bu Pardaya zarba darvozabon joyida. Juda endi sekin yo'llandi. Futbolchiga nisbatan juda sekin bu yumalatildi desak, havoda yumalatildi desak ham bo'laveradi. Yutayotgan jamoa. Bobur Madrid ko'proq hujumlar tashkil etyapti. 1-0 ni ushlab qolish uchun ko'proq hujum tashkil etishimiz kerak edi. Yana uzatma. 7-chi raqamlilar jangi. Pardayev berpas qutul va ketdi. Jumaniyoz Dumanov imkoniyat, darvozabon to'pni qaytardi. Keyingisichi qoida buzildi. 90-chi raqamli Asadbek Tursunov hisobni o'zgartirishi va ko'p ehtimol o'yinga nuqta qo'yishi ham mumkin edi, unday bo'lmadi.
42 dakika. Ketti Abbas. Abbas yaxshi o'ynadi. Aldab o'tildi. Juda chiroyli yurish amalga oshirildi hozir Shahboz Tojiyev tomonidan. Abbas yaxshi. Darvozabon ham yaxshi. Hamma joyida. Bo'lmayapti. Onda-sonda chiqyapti oldingi mana shu bo'limning oxiriga kelganimizda. Boshda yomon emas edi drama. Dramada imkoniyatlar bo'ldi. Juda oldinga chiqib ketgan holda mana bunaqa xatolarga yo'l qo'yapti va parda hisobni o'zgartiradi. Ha do'stlar. 2-0 qarshi hujum yuqoriga ko'tarilib o'ynashning oqibati futbolchi raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bobur Madrid jamoasi tarkibida navbatdagi gol muallifi Bahodir Pardayev. Jamoada harakat qilayotgan Bahodir Pardayev. Jamoa sardori uryapti. Va lideri uryapti. Hal qilishyapti. Chunki drama United himoya masalasida to'g'ri o'ynamayapti. Futbolchilarning kamligi sezildi. 3-2 chiqib ketishdi. Va ikkitasi futbolchi edi bo'lib ham. Drama. Juda xotirjam endi yutayotgan jamoaning bosiqlik bilan o'ynashini ko'p ko'rganmiz. Bosimdan qutuladi va agarda hozir Boburga uzatib berilganda nimadir bo'lishi mumkin edi. Yo'q. Jamshid Jamyakubovning uzatmasi, keyin esa Pardayevga nisbatan qoida buzildi. Garchi jarohat olgan futbolchi bu jamoaning vakili bo'lsa ham. Chiroyli gol ko'ramizmi, ko'rmaymizmi? Surat Islomov maydonga tushishga hozirlik ko'ryapti. Kim ketyapti? Jasur Dostonov ketdimi? Ha. Jasur Dostonov ketdi. Drama United jamoasi tarkibi o'zgardi. 23-chi raqamda harakat qilgan Jasur Dostonov o'rniga 8-chi raqamda Surat Islomov maydonga tushdi. Agar gol ursa, hozir Bobur Madrid Lutfulla To'rayev burchak zarbasi bo'ldi. Birinchi o'ringa ko'tarilib oladi, chunki nokaut. 2-0 hisobida g'alaba qozongan. To'plar nisbati bo'yicha oldinga chiqib oladi. Indinga Arslan bilan Bobur Madrid o'ynaydi. Nokaut Drama United bilan bahs olib boradi. Lutfulla To'rayev to'pni o'zi bilan olib yuribdi. Yayov o'ynayapti Lutfulla. Daraja farqli. Uzatma muvaffaqiyatsiz. Pardayevni to'p bilan ta'minlagan edi. Oxirida Bobur Madrid nokaut bilan o'ynaydi. Ko'p ehtimol birinchi o'rin uchun ketsa kerak uchrashuv. Hozir Arslanning ahvoli og'irlashdi. Arslan bilan Bobur Madrid o'yini umuman darajalarni belgilab olishda muhim o'rin tutadi. Har kunning o'ziga yarasha tarovati bor. Zarba! Vau! Birinchi o'rin Bobur Madrid. Madrid bo'lib ketdi o'zi ham boru. Bu shada bir 88-chi raqamli futbolchiga tegishli bo'lyaptimi? Jamshid Yakubjanov gol muallifi. Jamshid zo'r gol urdi. Ajoyib.
88. Raqam. Jamoa tarkibida o'zgarish. Jamshid Jamyakubov, bloger. 44. Raqam. Bloger futbolchilardan ko'ra chiroyliroq gol urdi. Shahriyor Baxtiyorov maydonga tushdi. Shahriyor maydonga tushganligi ta'kidlanyapti. Shahriyor Baxtiyorov 0-chi raqam ekan. Farqi yo'q edi ularga. Aktyor, blogger, Bobur Mansurovning ijodiy jamoasida muhim o'rin tutadiganlardan yana biri. Keyin qo'shilganmi yoki bu bir yangilik tariqasida 0-chi raqamni olgan, mayli nima bo'lsa ham. Sanat Shixov, Lutfulla To'rayev olib qo'ydi undan to'pni. Zor. Majbur drama United oldinga chiqishga, lekin markazda turganligi uchun o'tkazib yuborishyapti. Mana bunaq paslar bo'lyapti. Bo'ldi. 0-chi raqamli futbolchidan ber. Uzatma yana. Yana Bobur. Voy Bobur. Qo'l ketdi yo, qo'l yomon tushdi lekin. Muvozanatni ushlay olmay qoldi. Lütfülle Toray fikirleriniz dedi. Kolu yakışı mı Bobur? Yaman tuş dedi. Çap kolu onun teki de kalıp gitti. Profesyonel bölmeyen adam buna kapaydı. Ver muazenatını yok etken de ne makalış gerekliğini 100% bilmeyi dedi. Yani şu tam ondan az yine jabrlanib qolishi mumkin. Tugayapti o'yin. Men kutmagandim yirik hisobda g'alaba qozonadi deb. Birinchi yirik natija, chunki kecha ham 3-0 yutayotganda Zakovat gol urib qo'ydi, hisobni yirik holdan tushirdi. Sanat Shixovlar o'ynayapti, lekin jamoa 0-3 hisobda yutqazyapti. Javohir Toshev olib chiqib qo'yishyapti. Aziz Ibragimov. Zo'r balans, 4 ta futbolchi ozgina ob-havoni o'zgartirishi mumkin. Nargi tomonda ham 4 ta futbolchi o'ynayotganligidan kelib chiqsak, bu o'zgarish yanada kamayadi. Va qolganlar baribir belgilovchilar 4 tadan tashqaridagilar. Shifo tilaymiz endi. Yaxshilab qarab qo'yishadi. Boya aytib o'tganimiz Viva Med klinikasi xodimlari, vrachlari. Olib qo'ydi Ibragimov, aziz o'zi tepadi yo. Bir amallasin. Zarba noaniq. Sulton maydonga tushdi. 3-chi raqamda harakat qilgan Ma'rufjon Mirsulton. Toshev o'rniga 5-chi raqamda Ma'rufjon Mirsulton. Javohir Toshev jarohat oldi, shuning uchun uni almashtirmasa bo'lmasdi. Blogger Sulton Go taxallusi bilan ijod qiladi, uni muxlislar yaxshi bilishadi. Umuman Insta olamdan xabari borlar, bu yerdagi shaxslarni ko'pini yaxshi tanishadi. Do'stlar, poyoniga yetdi o'yin. Birinchi yirik hisob qayd etilyapti va buni Bobur Madrid jamoasi qayd etyapti. Kamina Xayrulla Hamidov, sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Ertaga o'yinlar davom etadi. Ertaga do'stlar, ikkinchi tur bahslariga start beriladi. Bobur Mansurovni, uning jamoasini ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz. Uning muxlislarini ham. Ko'rishguncha. Bugungi o'yinda eng yaxshi o'yinchi deb e'tirof etilgan Lutfulla To'rayevni